Assalomu alaykum, hurmatli aziz suhbatdoshim. Bekorga men tanlamadingiz. Demak, sizda nevroz bor. Nevrozdan qutulish uchun nimalar qilib ko'rdingiz? Nimalar qilib ko'rmadim deng. Doktorga bordingiz. Tabiblarga ko'rindingiz. Taqlatmagan ishingiz qolmadi. Bilaman. Nevroz bu insonni hayotidagi og'ir holatdir. Qo'rquv, vahima, yopishqoq fikrlar, yaxshi uxlamaslik, biron joyga bora olmaslik, uydan chiqmaslik. Sotsial fobiyalar, birovlar bilan gaplashishdan tortinish, boshliq bo'la olmaslik, o'ziga ishonchsizlik, ikkilanish, gumon, shubha, qo'lni yuvish, biron narsadan jirkanib, miyasidagi to'planib qolgan fikrlardan qutula olmaslik. Buni hammasi bir so'z bilan aytganda nevroz deb ataladi. Vegetativ tomir distoniyasi yoki somatoform buzilishlar, ish ketib qolishi, bekorchi bosh og'riqlar, asoslanmagan qon bosimini ko'tarilishi ham nevroz oqibatidir. Undan tashqari İçimde bir nesel yonayapti. İçimde bir nesel kımırlı yaptı. Tomog'im gibi bir nesel tıkılı yaptı. Xuddi orqamda, yelkamda, umurtqamda bir nesel bordek bo'lyapti. Degan holat ham nevrozdir. Men sizni tushunaman. Sizga osonmasligini ham tushunaman. Chunki bu kishi bilmas dard. O'zingni qo'lga ol degan gapdan charchagansiz. Siz ishlamaydigan, ataylab shu kasallik shu olgan mutaxassis bo'lib ham charchadingiz, buni ham bilaman. Bu gaplardan foyda yo'q. Bugun ko'pchilik bizga murojaatchilarning iltimosiga, so'roviga binoan bepul va tekin bir kurs boshladik. Bu kursni kognitiv behavioral terapiyaning ikkinchi to'lqini, dialektik behavioral terapiya kursini sizlarga taqdim etmoqchiman. Dialektik behavioral terapiya kursini Marsha Linehan degan bir olima ayol, bu Aaron Beckning, ya'ni kognitiv behavioral terapiya asoschisi Aaron Beckning shogirdi hisoblanadigan Marsha Linehan tarafidan birinchi asos solingan metod hisoblanadi. Endi biz sizga tushunamiz. Kognitiv behavioral terapiya nima? Dialektik behavioral terapiya nima? Undan tashqari yana juda ham ko'p terapiyalar bor ekan. EMDR terapiya bor ekan, metakognitiv terapiya bor ekan, EKT terapiya bor ekan. RODBT degan terapiya bor ekan, GFT degan terapiyalar bor ekan. Bularning hammasi nima? Aytaylik, kognitiv behavioral terapiya sizning fikrlaringiz bilan ishlasa, dialektik behavioral terapiya sizning hissiyotlaringiz bilan ishlaydi. Bugun men taklif qilayotgan kurs sizni hissiyotlaringizni boshqarishga o'rgatadigan kurs hisoblanib, asoschisi Marsha Linehan bo'lgan taqdirda ham biz boshqa bir yo'nalishdan, boshqa bir ko'rsatmalar bilan ishlaymiz. Buni Sheri Van Dijk degan olim, mana Navika dialektiki povedenskiy terapiya degan mana shu qalin kitob, biz mana shu kitob asosida sizga o'z hissiyotlaringizni boshqarishni o'rgatish barobarida hissiyotni, qo'rquvni, xavotirni, g'ashlikni, kayfiyat yo'qligini, xafa bo'lishni, agressivlikni, jahlni, g'amni, ikkilanishga olib boruvchi sizni xavotirli holatlaringizni yo'qotadigan terapiyani
kurs sifatida siz azizlarimga taklif qilaman. Mana shu kitobni Sheri Vangdayakning dialektik behavioral terapiya. Bu faqat bu terapiya bar kasalligida, ya'ni bipolar affektiv buzilishda, ya'ni bipolar affektiv buzilishda ge yo'nalishda ishlatiladigan turini tanladim va siz azizlarimga bugundan boshlab nevrozdan chiqish va hissiyotlarni boshqarish darslarini taklif qilaman. Nimadan boshlash kerak? Avvalo yaratgan Allohni bizga bergan shifo yo'lini tanlar ekanmiz, duo qilib, nurli qadam qo'yar ekanmiz, bir qo'lingizga ruchka, daftar olib, dialektik behavioral terapiyani va o'sha terapiya mashqlarini bajarishni boshlaysiz. Demak, sizga kerak narsa video ko'rish, daftar ruchkaga ega bo'lish va yuqoridagi simptomlar bo'lsa, o'sha simptomlaringiz borligini tan olish. Ikkinchi qadam dialektik behavioral terapiya nima? Nima uchun bu dialektik behavioral terapiyani men batafsil aytib beraman? Sababi dialektik behavioral terapiyani bizdan o'rganmoqchi bo'lgan psixologlar ham uchrab qoladi, psixoterapevtlar uchrab qoladi. Men Zebin Sahmedovaman, psixiatr, psixoterapevt va chet ellarda o'sha ustozlarimdan dialektik behavioral terapiyani ham o'rgatgan bir mutaxassis sifatida aytmoqchimanki, biz tayyormiz ochiq o'sha auditoriyaga shogirdlarga behavioral dialektik behavioral terapiyani o'rgatishga tayyormiz. Bizga murojaat qilasizlar. Endi dialektika nima? Dialektika bu insonni mana shu tabiatda harakatlanish qonuniyatlarini o'rganadigan fan dialektika deyiladi. Dialektik behavioral terapiya esa insonni hayotdagi to'g'ri, noto'g'ri xatti harakatlari asosida nimalarga kelishini va o'shalarni to'g'rilagan holda qanday sog'lom yashashni o'rgatadigan bir manbadir. Navik deyiladi, ya'ni sizning o'sha hayotdagi qilayotgan xatti harakatlaringiz ilmi hisoblanadi. Dialektik behavioral terapiya 4 yo'nalishda ishlaydi. Birinchi anglash, ikkinchisi stressga chidamlilik, uchinchisi hissiyotlarni boshqarish va to'rtinchisi shaxslar aro munosabat yo'nalishlarida dialektik behavioral terapiya bilan ishlaymiz. Anglash nima uchun kerak nevrozdagi inson uchun? Nevrozga tushgan inson qo'rquvga, vahimaga, sarosimaga, hayajonga tushgan inson nima uchun bunaqa bo'lib qolganligini anglamasa, u tuzalmaydi. Birinchi anglashdan boshlanadi. Inson o'zini yashash tartibini, hayotini anglashi kerak. Ya'ni anglash deganda uni qabul qilish kerak. Qabul qilish deganda har doim ham yengillik, har doim ham maza qilib yashash degani emas. Hayotning bir qismi og'riqlardan iborat. Ana shu og'riqlarni ham ba'zan inson rad etmaydi, qabul qiladi, boshdan o'tganligini yoki o'tayotganligini tan oladiki, u qanday yashashni, shu holatda nima qilishni oldiga maqsad qo'ya oladi. Tan olmagan odamlar ham bormi? Ham bor. Xafa bo'lish tan olmaslik, ayblash tan olmaslik, aytaylik, gaplashmay qo'yish tan olmaslik, kek, adovat, yomon xotira, buni hammasi tan olmaslik. Xo'p, yomon xotirangizni tan oldingiz deylik, nima bundan? Bundan nima foyda sizga? Foydasi shuki, o'sha yomon xotira
sizga kerak emasligini anglashingiz kerak. Adovat, kimdirdan xafa bo'lish, kimdir ayblash, kimdandir qo'rqishni tan olishda nima foydasi bor? Foydasi shuki, siz o'sha insonlar bilan birga yashar ekansiz, boshqacha yashash tartibini hayot qonuniga aylantirishingiz kerak. Mana shu anglash hisoblanadi. İkincisi, stresga chidamlilik. Ya'ni sizga baqir, chaqir, ayblov, kamsitish, jarohat bo'lganida siz o'zingizni qanday tutishingiz kerak? Sizga og'ir yuklar kelganida, og'ir bosimlar kelganida, uzoq yillar davomida qiynovchi va qiynaluvchi vaziyatda yashaganingizda qanday qilib u og'irliklarga bardosh bera olasiz? Bunga insonni bardoshi yetadimi yoki tashab ketish kerakmi? Balkim tashab ketish kerakdir. Mana shu stressga chidamlilikni ham dialektik behavioral terapiya darslarida bardoshli bo'lish, bardoshli bo'lish deganda og'ir yukni ko'tarib yurish degani emas. Ketish uchun, shu vaziyatdan chiqib ketish uchun kuch topishni o'zi ham bardosh hisoblanadi. Va uchinchisi, endi hissiyotlaringizni boshqarish. Qanaqa hissiyotlarni boshqarishga to'g'ri keladi? Hissiyotlar minusovka deymiz, plusovka deymiz. Ya'ni minus degani mashu yer. Qora yer. Qora yer, qorong'ulik, tun. G'am, qayg'u, azob, ko'mish, ko'milish. Orzularni ko'mish, yaqinini ko'mish, yoshligini ko'mish, sog'ligini ko'mish. Ana shu ko'mish holatlari hayotda qabr. Qabrga bog'liq. Faqat biroyingiz o'lgandagi emas, o'zingizni orzularingiz, o'zingizni imkoniyatingiz, o'zingizni bir holatingiz qabrga kirganda yo'qotganingizda, yo'qotuvlar bo'lganida, inson g'am, anduh, qayg'uga kirganda nima qilish kerak, undan qanday chiqish kerak degan hissiyotni boshqarishni o'rgatadi dialektik behavioral terapiya. Undan keyingi hissiyot xafa bo'lish. Ya'ni inson xafa bo'ladi. Passiv agressiya, gaplashmay qo'yadi, ichida urishuvradi, miyasida urishuvradi kimlar bilandir. Kimlandir kechira olmaydi, kimlandandir alami bo'ladi, keki bo'ladi, adovati bo'ladi. Passiv agressiya. Undan keyin aktiv agressiya, jahl, g'azab, urishib tashlash, ko'nmaslik, qo'lni ishlatib yuborish, urib yuborish, janjalga borish, o'ziga jarohat yetkazish, birovga jarohat yetkazish va mana shu janjallar, o'zi bilan o'zi urushlar hammasi o'sha insonning nerv sistemasini yomonlashtiradiki, shu xafa bo'lishlari, shu o'zi bilan o'zi kurashib, kimlardir ayblab yaxshi yashamasdan qiynalganliklari nevrozga olib keladi. Ammo hayotda hammadan kechib keta olmaydi inson. Va o'sha hissiyotlarni boshqargan holda kimlar bilandir aloqalarini tiklash kerak. Otasi bilan, onasi bilan, xolasi bilan, eri bilan, farzandi bilan, turmush o'rtog'i bilan muloqotini tiklashga to'g'ri keladi. Kaltaklar, azoblardan chiqib ketishga to'g'ri keladi. Uning uchun o'zini himoya qila olish mexanizmini yaratishga to'g'ri keladi. Mana shu anglash, stressga chidamlilik, hissiyotlarni boshqarish hamda shaxslar aro munosabatida dialektik behavioral terapiya bilan ishlaymiz. Zemin sopa, hamma darslaringiz mana shunaqa nima deydi? Qandaydir bir uzoq davom etadigan, qandaydir bir bitta ham foydasi yo'q narsa bo'ladimi? Yo'q. Foyda bo'ladi. Qachon foyda bo'ladi? Qachonki siz hayotingizda stress degan paytda to'xta. Men hozir stressga tushmayman.
Men hozir jahlim chiqmaydi. Men hozir xafa bo'lmayman. Hozir ichimga olmayman desiz. Bu hissiyotlaringizni boshqarish. Stressli paytlarda. Mana shu stress bo'lyapti boshimda. Mana shu stressda men o'zim majburiy tutaman degan qarorlaringiz, chegaralaringiz bo'lsa. Anglasangiz o'sha va nima bo'lganda ham shaxslar aro munosabatlarida, atrofingiz bilan, jamiyat bilan munosabatlarda siz udarlar, zarbalar olmasdan yashay olsangiz. Uyga vazifa. Birinchi nevrozni darslaridagi uyga vazifa. Mana shu dialektik behavioral terapiyani qanaq qilib emotsiyalarimizni boshqaramiz degan kitobida ham berilgan darslardan foydalanib sizga mashqlar berishni boshlayman. Birinchi mashq. Hayotdagi eng og'ir zarbalaringiz. Ularni yozib chiqing. Nimalar sizni ko'mdi? Qaysi orzularingiz ko'mildi? Sog'ligingizda qaysi qismi ko'mildi? Va ularga kimlar sabab bo'ldi? Urushmang. Tashqaridan qarang va shular yozib chiqing. Qachondir ularni tarix kitobiga aylantirib, qabrga borib ko'mib kelarmiz? Qachondir bu yozganlaringizni boshqa ochmaydigan qilarmiz? Nima qilay? U inson hali ham bor, hali ham meni ezadi, hali ham qiynaydi. Nima bilan qiynaydi? Qattiq gap bilanmi? Eshitmang. Qulog'ingizdan shuni o'tib ketaversin. Nima bilan ezadi? Sizga azobli gap gapiradimi? Siz xo'p deng, lekin o'zingizga singdirmang. Uyga vazifani ikkinchi qismi. Sizning hayotdagi eng og'ir vaziyatlaringizda o'zingizni qanday tutgansiz va hozir mening ma'ruzamni eshitgandan keyin o'zingizni qanday tutmoqchisiz? O'sha kunga qayting bir bor. O'shandagi insonning o'rniga hozirgi aqlni yig'ishtirib olgan insonga aylanib vaziyatga qarang. Shu payt nimalarni ko'ningizga olib qo'ydingiz? Nimalardan azob chekdingiz? Nima o'ylovlaringiz bor edi? Xuddi uyingizni tozalaganga o'xshab, miyangizni, ko'zingizni oldida ko'rganlaringizni, quloqingizda eshitganlaringizni, qalbingizga yig'ilib qolganlarni tanangizdan, hissiyotingizdan, xotiralaringizdan olib tashlang. Zemin sapa. Shunaqa qilganimga men nevrozdan tuzalib qolamanmi? Nima bo'lgan taqdirda ham ildizni yo'qotmasdan siz nevrozdan chiqa olmaysiz. Yana bir marta shu mashqni ta'kidlayman, taklif qilaman. Mana shu narsani bajarganingizdan keyin sizda qanaqa savollar paydo bo'ldi? Sizda qanaqa holat shakllandi? Nimalarni o'ylab qoldingiz? Qachon yoshlik qildingiz? Qachon o'zingizni oldirib qo'ydingiz? Ularni ko'mishga, orqaga tashlashga, xotiringizdan yo'qotishga, boshqacha inson bo'lishga tayyormisiz? Har bir savolingizga javobni erinmasangiz, kommentariyalarda yozing va mana shu kurs kimgadir yordam berish uchun qizil tugmachani bosib bizga obuna bo'ling. Ikkinchi darsni kutasiz degan umiddaman.